Assalomu alaykum aziz us kanal obunachilari. Bu galgi videoligimizda sizlar uchun maxsus foydali rolik bo'ladi. Bu galgi videomizda qaydadir so'ri deydi, qaydadir tapchan, qaydadir krovat deydi. Qisqasi bizda so'ri deb nomlanadi. Mana shu so'rilarda narxlari, razmerlari, dastavkalari haqida batafsil video qilamiz. Ko'rib ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol zakaz qilishlar mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini kelishilgan holatda qilib beriladi. Dastavkasi alohida deylik Samarqandga, Qashqadaryoga, Andijonga, Vohaga, har xil joylarga Toshkentga bo'ladi. Hamma joyda o'zini o'sha uzoq masofasiga qarab dastavkasini kelishib taksilardan chiqarib beraveramiz. Hozir bu roligimizda faqatgina so'rilarda o'zining tan narxini aytib ketaveramiz. Bo'ladigan narxini, dastavkasini hammani o'zining joyiga qarab keyin xudo xolsa kelishilaveradi. Xo'p, birinchida ko'rib turgan so'rimiz, manzilda ham aytib ketaylik, biz Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidan hozir kunda mana syomka qilinyapmiz. 7-mart sanasida syomka qilinyapti. Xo'p, bizni 1 yildan keyin yoki 5-6 oydan keyin ko'rib turganlar ham bo'lishi mumkin, yoki narx o'ziga oshib yoki tushgan bo'lishi ham mumkin. Hozirgi oydagi narxlar mana shu holatda. Xo'p. 210 ga 270 to'ri so'yma deyiladi. Ko'rib turibsizlar, bu holati koreshnoviy qilib qilingan u. Novot rang, to'g'rog'i, novot rang desa ham bo'ladi. Mana shunday holatda chiroyli qilib keltirilgan 210 270 oyog'i aynan shu ko'rib turganimizdagi chinordan qilingan. Aynan shuni videoni oxirroqda ko'rsatamiz. Yana bittasi bor, oyog'i yong'oqdan ham bor, xuddi shuni o'zi. Xo'p, buni narxi 2 million 800 ming so'm, so'rini o'zini tan narxi shunday. Endi xoni hozir rangiga tushmagan, xonlarimiz hozir 35 ta yaqin xonimiz bor, faqat 5 svetga sef qo'yilgan. Qaysi so'rini so'rasa, xonini ham so'rasa, o'shanga rangiga mos qilib sef beriladi. Xoni mana shu holda turadi deb hozir fason uchun, pokaz uchun qo'yib qo'yildi. Narxi 2 million 800 ming so'm, dastavkasini kelishgan holatda qilib beriladi. Razmeri 210 ga 270. Aynan bunimiz bu yoqda mana ko'rib turibmiz, oyog'i yong'oqdan 210 ga 270 bu ham. Buni xoni o'ziga past svet qilib bo'lingan, 5 svet o'zining rangi ham, xoni ham 5 svet qilingan. Mana shu holatda. Xo'p. Razmeri netdi, buni narxi 3 million 500 ming so'm, so'rini o'zi xonsiz. Xoni bilan qancha bo'ladi deganlarga, mana shu xonimizni oxirgi akkanchatni narxi bu 210 ga 270 ga ozgina kichinaroq. 120 ga 90 ga 120 xon tushadi. Bu xonlar narxi 200 ming so'm, so'risi 3 million 500 ming so'm. Alohida-alohida aytib ko'taraman, xohlaganga bitta chiqarib beriladi, lekin alohida xonda o'zi sotilmaydi. So'rog'inga xon sotiladi. Ikkita so'ri sotib olganga bitta xon bepulga qo'shib beriladi. Va mana hozir aytib o'tilganidek, birinchi videoda ko'rsatganimizni bir xil, faqat oyog'i yong'oqdan qilingani bu. Rangi ham bir xil, ham yo'q, bir xil, faqat oyog'i yong'oqdan, qolgan joyi sasnadan bu ham. Narxi buni ham 2 million 800 ming so'm. Bizda oyog'i chinor bo'ladimi, qayrag'och bo'ladimi, yong'oq bo'ladimi, farqi yo'q. Hammasi narxi bir xil. Oyog'i yong'oq, qolgan joyi sasna, chiroyli ish mana. Quruq detallardan qilingan, choklari ochilib boshqa bo'lmaydi, chiroyli holatda. Mana shu so'rimiz to'ri so'yma deyiladi. Buni narxi ham 2 800 ming so'm. Farqi mana, bu yonning ikkala yoni oy, tepasida mana koronasi bor, to'ri so'yma. Shu narx. Endi bundan ko'ra ozgina ochi mana bu yoqda turibdi. Oy sumon, uchala tomoni ham oy sumona buni. Umuman tepasida koronasi yo'q, uchalasi ham oy. Bu endi o'sha guldi hisobiga razmeri ham 210 ga 270. 6 kishilik, 7 kishilik endi bu. Razmeri ham o'sha, faqat buni oy yo'qligiga, anaqa koronasi yo'qligiga 200 ming so'm arzon, 2 million 600 ming so'm oxirgi narxi. Oyog'i chinordan qilingan. Xoni mana buni ham o'ziga moslab xon qo'yib qo'yilgan, faqat 5 sveti mana shu rangga bo'yab beriladi. Bu rang pul qo'shilmaydi. 2 million 600, 200 bu, 2 million 800 ming so'mga dastavkasi alohida uyga borib tushadi. Va bu yoqda endi 10 kishilik, 12 kishilik so'ri so'raganlarga hashamdor so'rimiz 2.50 ga 3 metr. Hashamdor so'ri, oyog'i 100% quruq yong'oqdan buni ham, qolgan joyi sasna. Narxi, oxirgi narxi 5 million so'm. Xoni 300 ming so'm bo'ladi mana. Xoni ham 120 ga 1.5 o'ziga mos qilib qilingan. Sabab nimaga endi xoni buni katta deyilganiga, har bitta masalan ko'rpacha, to'shakcha deyiladi. Tashalgandan keyin bu yoqda ham, bu yoqda ham ko'rpacha haqini olib, keyin xonni razmeri o'lchanadi-da so'rida. O'zi o'sha ko'rpachalarni zazorni olinib, har bittasiga mos o'zining xonini jo'natib beriladi. 120 ga 1.5 xoni, 2.5 ga 3 so'rimiz, mana shu turishi 5 million 300 ming so'm. 300 ming so'm xoni, 5 million so'm
sorusu bo'lyap shunda. Xo'p, aynan shuni 5 sveti deganlarga mana 5 sveti turibdi. Bu 5 svetini bitta farqi, bu yoqda mana bunisi oyog'ida o'rtasida ham guli bor, bunisida gul yo'q, tekis ketilgan. Kimgadir bu yoqadi, kimgadir bu yoqadi, lekin bizga narx farqi yo'q, o'sha. Bezamka qilingan, oyoqlar 100% buni ham yong'oqdan. Mana shu ko'rib turganimizda 5 svet holati, buni ham narxi 5 million so'm. Xoni o'ziga mana kakras tushadigan rangi ham 5 svet tayyor holatda. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar bemalol zakaz qilinaveradi. Bundan tashqari mana hollarimiz ham bor. Hollar alohida sotilmaydi. O'sha so'ri sotib olganga masalan qo'yib beriladi. 200 ming so'm xoni, 200 ming, 300 ming so'm ikki xil xoni bor-da. Shuning uchun alohida sotilmaydi, bittada nima qilinadi. Keyin ikkita sotib olganga bitta xon bepul qo'shib beriladi. Va mana hozir ko'rgan, oxirida ko'rgan 5 svetimiz va svetlini 2.5 ga 3 ta, 210 ga 260 razmeri. Endi bu 6-7 kishilikning o'rtacha 6 kishilik deyiladi. Mashina holatdagisi. Xo'p, buni narxi 3 million 800 000 so'm. Sabab hashamdor, o'sha 5 millionlikda kichkina varianti. Shuning uchun narxi ham arzon bo'lgan, lekin o'shanga nima material ketgan bo'lsa, 4 toyoq bunga ham ketgan, o'sha gullar ketgan, ozgina razmerdan uskilashganligi uchun narxidan chegirma qilinyapti. Xo'p, keyin bizda mana videoda montajda qo'yib ketamiz. Ikki xil stulimiz turibdi. Buni rangidan, bu koreshnoy va besh svet holatda turibdi. Mana shunaqa stullarimiz ham bor. Bu stullarimizning narxi 700 ming so'm deyapmiz. So'ri sotib olgan inson uchun 650 ming so'm undan ham sketka qilib beramiz. Dastavkasini kelishgan holatda qilib beriladi. Telefon nomer ekranda bemalol ko'rasizlar. Bundan tashqari Telegram grupamiz bor. Telegram grupamizga o'tib obuna bo'lsanglar, bundan da ko'rmagan kataloglar, viberlar bor. O'sha joydan ham ko'rib, qaysi joylarga dastavka qilib berilyapti, qaylarga qanaqa so'ri sotib olinyapti, batafsil ma'lumot beraveramiz.